1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan korxona va tashkilotlarda, ta'lim muassasalarida bayram tadbirlari o'tkazilmoqda. Jarayonda ustozlar, o'qituvchi va muallimlarga hurmat, ehtirom ko'rsatilmoqda. Joylarda o'tkazilayotgan bayram tadbirlaridan muxbirlarimiz xabar qilishadi. Inson komil shaxs bo'lib voyaga yetishi, yetuk kasb egasiga aylanishi va jamiyatda o'rnini topishida ustoz muallimning o'rni beqiyos. Shu bois yurtimizda har yili 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni umumxalq bayrami sifatida keng nishonlanadi. Ushbu sana munosabati bilan Navoiy shahridagi Ma'naviyat va ma'rifat maskani yonidagi pavilyonda bayram tadbiri tashkil etildi. Viloyat hokimligi, xalq ta'limi boshqarmasi va boshqa mutasaddi tashkilotlar hamkorligida tashkil etilgan bayram tadbiriga viloyat bizdagi mingdan oshiq fidoyi o'qituvchi taklif etildi. Bir piyola choy ustida didorlashgan murabbiylar bugungi e'tibor va e'tirofdan baxtiyorlik hissini tuyishdi. Aziz ustozlarni viloyat hokimi Qobil Tursunov tabriklab, so'nggi yillarda ta'lim tizimida erishilayotgan yutuqlar zamirida jonkuyar ustozlarning hissasi katta ekanligini ta'kidladi. Aziz do'stlar, muhtaram vatandoshlar, sizlarni bugungi qutlug' bayramlaringiz bilan yana bir bor tabriklab, barchangizga sihat, salomatlik, baxt, saodat, ezgu faoliyatingizda ulkan muvaffaqiyatlar, xonadonlaringizga fayz va baraka tilayman. Hamisha sog'-omon bo'ling, muhtaram ustozlar. Joriy yil prezident maktablariga kirish ko'rsatkichi bo'yicha Navoiy shahridagi 11-chi, 8-chi va 16-chi maktablar kuchli 15-talikda qayd etildi. 11-chi maktab respublikada 1-chi o'rinni egalladi. Viloyatimizdagi akademik litseylar bitiruvchilari ham oliy o'quv yurtiga qabul bo'yicha mamlakatda yetakchilik qilmoqda. Jumladan Navoiy pedagogika instituti akademik litsey o'quvchilarining 95% talabalik baxtiga muyassar bo'lgani, ta'lim dargohlarida yoshlarga bilim berish darajasi yuqori ekanligini ko'rsatdi. Nurato tumanida 56 maktab, 24 maktabgacha ta'lim muassasalari bor. Barchasi mana shu oxirgi 5 yilda rekonstruksiya qilib, yangi holatga kelib, o'sha barcha o'quv qurollari, ko'rgazmali qurollar bilan shaylangan. Oldin chekka joylarda maktablar hech birontasi zamonaviy emas edi, o'quv qurollar yetishmas edi. O'sha pedagoglar ham ko'pchiligi oliy ma'lumot emasdi. Hozirgi kunda o'sha chekka qishloqlarda ham zamonaviy imoratlar, o'quv qurollar, zamonaviy maktabgacha tarbiya tashkilotlari tashkil topgan. Kadrlarning hammasi oliy ma'lumotli va farzandlar shu uchun yaxshi ta'lim tarbiya olyapti. Bayram tadbirida uzoq yillar o'qituvchilik qilgan faxriy ustozlarga hurmat ehtirom ko'rsatildi. Ular saboq bergan o'quvchilar bugun jamiyatimizning turli sohalarida mehnat qilishmoqda. Kechada ana shunday shogirdlar o'z ustozlarini qutlab, o'qituvchilarga sovg'a salom ulashdi. Har qanday kasbkor egasi bo'lmaylik, hamma kasbdan ham ustuvor bo'lgan, ulug'vor bo'lgan va aziz bo'lgan bu kasb ustozlik, murabbiylik kasbi desam xato qilmagan bo'laman. Haqiqatan ham biz mana shunday kasb egalari bo'lib, bugungi avlodni, yosh navqiron avlodni ta'lim tarbiya berib, tarbiyalab, ularni jamiyatga, davlatga, xalqqa xizmat qiladigan kadrlar qilib tarbiyalasak, biz o'zimizni yelkamizdagi vazifani bajargan bo'lamiz. Barcha ustozlarni, murabbiylarni, barcha ziyolilarni mana shu bayram bilan chin yurakdan muborakbod etaman. O'qituvchi va murabbiylarga ko'rsatilayotgan e'tibor ularni yanada shijoat bilan mehnat qilish, vatan ravnaqiga munosib hissa qo'shadigan o'g'il-qizlarni tarbiyalashga undasa ajab emas. Zero ustozini qadrlagan yurt yoshlarining kelajagi porloq, yutug'i esa bardavom bo'ladi. Shu
шахрымызды жаранглаген дойра садосы Навой Давлет Кончилик Институты профессор оқытуучыларыны чорлады. Кутаринки рухта бошленген байрам тадбарыда сузге чыкканлар ёшларге таалым береш, кәсп оргетиш уларны мустақыл хайотке юналтырыш мақсадыда михнат калиоткен устоз мурабилар, михнат фахриларына умумхалк байрамы оқытуучылар ва мурабилар куны билан мубарак бот етишти. Миллионлаб ёшларге таалым ва хайот сабоғыны оргетген қалп қоры, бутун борлығыны келечегимиз ворусларге бахш еткен жонкуяр, фудои оқытуучыларге ихтиром көрсетилди. Фудои муайян илмий даражага эга бир гурух ёш фан номзодлари, фан доктори, профессорлари, қолаверса кафедра мудирларига, шунингдек кончилик институти ҳузуридаги академик литсей оқытуучыларига Навой кон-металлургия комбинатининг 3-чи даражали кончилик шухрати, кўкрак нишони, диплом ва эсталик совғалари топширилди. 2020-2021 оқув йили якуни билан лицеймизда 230 нафар ўқувчимиз лицейни тугатиб, шуларда 226 нафари олий таълим муассасаларининг талабалари бўлишди. Бу кўрсатгичга ҳисобласак 98.2% ни ташкил этади. Албатта бу кўрсатгич осонлик билан эришилгани йўқ, бу жамоамизнинг, ўқитувчиларнинг меҳнати билан эришилди. Лицеймизда нафақат ўқишга кириш кўрсатгичи бўйича, балки бошқа соҳаларда ҳам қатор ютуқларга эришиб келинмоқда. Лицейнинг 3 нафар ўқитувчиси институтимиздан ўрнак олган ҳолда илмий тадқиқот ишларини олиб, докторлик диссертатсияларга тайёргарлик кўряпти. 3 нафар ўқитувчимизнинг муаллифлигида республикамиз бўйича намунавий дастурлар ишлаб чиқилди. Бундан ташқари 4 нафар ўқитувчимизнинг дарслик ва ўқув қўлламалари нашриётлардан чоп этилди. Ўқишга кирган ўқувчиларимизнинг бир қисми нуфузли топ 1000-талик институтларга кирадиган хориҷий давлатларнинг ҳам талабалари бўлишди. Jamiyatda ustozlar mehnati, qadr-qimmati va hurmat e'tibori amalda qaror topmoqda. Ayni kunlarda Qonchilik institutida 250 ga yaqin professor o'qituvchi, pedagogik jamoa mehnat qiladi. Shuningdek, qariyb 90 nafar usta murabbiy faoliyat ko'rsatayotgan kombinatning 6 ta o'quv muassasasida yoshlarga ta'lim-tarbiya berish borasida olib borilayotgan ishlar tahsinga loyiq. Bugungi kunda ustoz deb atalmish zotning, ustozlarning mamlakatimizdagi ijtimoiy hayotdagi o'rni tobora yuksalib borayotganini mana bugun guvoh bo'lyapmiz. Birgina misol, hozirgi kunda institut o'qituvchilari, professorlar moliyaviy hisobdan oladigan bo'lsak, oyliklar miqdori qanchalik ko'tarilganligini, ularga berilayotgan rag'batlantirishlar qanchalik yuqoriligini misolida ustozlarning mavqeini oshib borayotganini ko'rib turibmiz. Institutimizda ustoz-shogird an'analari to'liq yo'lga qo'yilgan, oxirgi yillarda institutimizda doktorlik dissertatsiyasini himoya qilgan o'qituvchilarning soni keskin oshganligi. Mana bugungi kunda ham, bugun ham mana tadbir davomida 2021 yilning yanvar oyidan boshlab bugungi kungacha bo'lgan himoya qilgan falsafa doktori dissertatsiyasini himoya qilgan professor o'qituvchilarning taqdirlanishi albatta mana shu ilmiy sadoqatning oshishiga juda katta turtki bo'lmoqda. Bugun 250 ga yaqin professor o'qituvchimiz, shulardan 70 ga yaqin ayol professor o'qituvchilar ishtirok etishmoqda. Shunday buyuk kasb egasi ekanmiz, shu yurt, shu vatan uchun yonib kuyib yashashimiz kerak. Ana shu fursatdan foydalanib, respublikamizdagi barcha ustoz va murabbiylarni ustoz va murabbiylar kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ularga uzoq umr, sihat salomatlik va pedagogik faoliyatlarida kattadan-katta yutuqlar tilab qolamiz. Bayram tadbirida Navoiy Davlat Qonchilik instituti huzuridagi akademik litsey o'quvchilari tomonidan alohida tashkil etilgan bayram dasturi namoyish etildi. Shuningdek, Navoiy shahridagi Farhod madaniyat uyi badiiy jamoalari ijrosidagi kuy-qo'shiqlar yig'ilganlarga xush kayfiyat ulashdi. Dunyoda bayramlar ko'p, ammo 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kunining tarovati shavqi o'zgacha. Bejiz bu kun umumxalq bayrami sifatida nishonlanmaydi, zero ustoz otamiz kabi ulug' onamiz misol mo'tabar. Ana shu sharafli kasb egalari borki, biz hayotni angladik, dunyoni tanidik. Karmana tumanidagi 17-chi maktab jamoasi uchun bu yilgi bayram tadbiri yanada esda qolarli bo'ldi. Bir piyola choy ustidagi diltortar suhbat, nurli xotiralar, ustoz-shogirdlar, hamkasblar diydorlashuvi ko'ngillarga ko'tarinkilik, shukronalik bag'ishladi. Bugun faqat mana shu davraga o'tirib shukronalik hissini his etdim. Biz nafaqadagi ustozlar, umuman nafaqadagi insonlar faqat shukrona qilib, yoshlarimizga sabr-toqat, mana shu hayot injiqliklariga sabr-toqat qilib, faqat shijoat bilan ishlashliklarini tilab qolaman. Bugun shunday davr o'zgarib boryaptiki, biz ishlagan
paytdagi davr bilan hozir juda ham boshqacha bir zamon. Bir oddiygina misolni aytadigan bo'lsam, maktab sistemasida dars ishlanmasi, sinf jurnali degan hujjatlarimiz bilan juda injiq narsalar, bugun o'sha narsalar olib tashlandi. Faqat ishlashda. Faqat yoshlarimizga omad tilayman. Mana shu tumanimizdagi, viloyatimizdagi qolaversa, shu respublikamizdagi ustozlarni bayram bilan tabriklab qolaman. Dar haqiqat, dunyoning eng tabarruk imorati maktabda ilmu toliblar nafaqat savodini chiqaradi, balki odamiylik sabog'ini ham oladi. Oqibat, sen uchun zahmat chekkanlarni esdan chiqarmay, hurmatini joyiga qo'yish esa odamiylikning eng birinchi talabidir. O'qituvchi va murabbiylar kunida ham avvalo yoshi ulug' ustozlarga ehtirom ko'rsatildi. Buxoro davlat universitetini tugatib, ximiya-biologiya fakultetini tugatib, ximiya-biologiya fanidan dars berib kelganman. Men hayotim mobaynida ana 45 yil stajga egaman. Mana shu davrda to 89-chi yilgacha maktabda, keyin 16 yil, 17 yil xalq ta'limi bo'limida metodist bo'lib ishlaganman. Mana shu davrda o'quvchilarim bir qancha yutuqlarga, ana kichik akademiya a'zolari bo'lgan, meditsina xodimlari bo'lgan va o'zini eng yaxshi kasb egalari bo'lib yetishgan. Men ulardan faxrlanaman. Bayram tadbiriga taklif etib, hammamizni ko'nglimizni xushlab degan ularga katta-katta rahmat aytaman. Bu kabi bayram tadbirlari viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda.